Sibirliklar o'zlarining o'rmonlarini sayyoraning o'pkasi deb atashadi. Agar bu rost bo'lsa, sayyoramiz boshiga kulfat tushdi. BBC'ga osmoni falakdan Sibirni ko'rish imkoniyati berildi. Osmondan Sibir yong'inlari oxir zamon urushiga o'xshaydi. Yong'inga issiq havo yog' quygandek bo'lyapti. Sibir bepoyonligidan yong'inlarni o'chirish haddan ziyod mushkul bo'lyapti. Sibir yong'inlari oqibati butun yer yuziga seziladi. Olimlar ishonishicha, yong'inlar katta miqdorda issiqxona gazlarini chiqaryapti. Bu esa sayyora iqlimi o'zgarishiga sabab bo'lyapti. Yaqinroqdan ko'rish uchun transportimizni almashtirdik. Sibir taygasiga yo'l oldik. Bu yerlarda yurish qiyin. Bu haqiqiy Sibir o'rmonining so'qmog'i. Bu so'qmoqlardan yurish oson emas. Yong'in joyigacha yetib borish ancha vaqt oladi. O'rmonchilar o'tni o'chirish uchun jon jahdlari bilan harakat qilmoqdalar. Lekin alanganing biri o'chirilsa, yana yangisi boshlanadi. O'rmonchi Valentin aytishicha, yildan yilga havo isib ketyapti. U ko'p vaqtini o'rmonda o'tkazishga to'g'ri kelmoqda. Почти всё лето на пожарах. Butun yozni yong'inga qarshi kurash bilan o'tkazdim. Oilam uyda meni kutib o'tiribdi. Ammo bu bizning vazifamiz, bajarishimiz kerak. Ну, работа такая у нас. Bu yerda sayyora uchun qo'sh xatar bor. Yong'in havoga ko'proq zaharli gazlarni chiqarmoqda. Shuningdek, tuproq ostida ko'p asrlik muzlar erib, havoga yanada ko'proq issiqxona gazlarini ko'taryapti. Siberia is trapped in a vicious circle of climate change. Sibir iqlim o'zgarishining yovuz doirasining ichida qolgan. Havo isisa, daraxtlar qurib, yong'in ko'payadi. Yong'in ko'payishi havoga uglerod chiqindilari ko'payishini anglatadi. Bu esa iqlimni o'zgartiradi. Ivan va do'stlari har kuni o'rmonni tekshirib chiqishadi. Yaqinda ular qishlog'iga yaqin yong'inni o'chirishdi. Kichik bir uchqun ko'rinsa, xatar hidini sezsalar, shu zahoti tashlanadilar. Men bunaqa yozni eslolmayman. Bir tomchi yomg'ir yog'madi. Rosa qizidi. O't o'lan xuddi miltiqdoriga o'xshaydi. Lekin hammasidan ham muzlar erishidan xavotirdaman. Bora-bora yashash joyimiz suv ostida qoladi. Sibir va yong'inlari uzoq ko'rinishi mumkin. Ammo bu yerdagi hodisalar ta'siri biz hammamizga seziladi. Chunki biz bir sayyoradamiz. Bir-birimizga bog'langanmiz. Iqlim inqiroziga hammamiz ham yuzma-yuz kelib turibmiz.